Voydo deydigan joyini videoni oxirida ko'rasizlar. Hop. Bu yoqda mana скрытый ventilyatsiya. Hop. Hop. Ko'rishingiz mumkin, зазор lar to'g'rilab. Зазор to'g'rilangan uchun video o'chib qolishi mumkin. Аккуратно ish bo'lyapti. Yo'q. Mana, o'rtoqlar. Bu hali voydot emas. Mana, o'rtoqlar. Hop. Endi kameram yetdi. Voydot joyini o'zim olib beraman. Mana bu yoqni ko'ryapsizlar. Trap. 1 santimetr bir xil кусок, 1 santimetr bir xil кусок. Bu hali voydot emas. Hop. Mana bu yoqlarni ko'ryapsizlar. Mana shu yerda bu примерно 5 mm holatda bu yog'imiz подлицо bo'lyapti. Bu ham hali voydot emas. Hop, mana bu yerda mana kafeldan перегородка qilinyapti. Полка lar qilinadi. Bu yerda voydot degan ish bo'ladi. Hali lekin ish bitmadi. Kutib tursanglar, xudo xohlasa, voydot deb чётко qilib video beramiz. Xizmatda bo'lsa aytaverasizlar, Tojikistonligi ketayotgan ish. Biz unaqa voydot degan darajada ish qilmaymiz, скромный ish qilamiz, просто ozgina kayfiyat berib qo'yamiz.